Bir odam bo'ladi, 1 soat, 2 soat, 3 soat o'tiraverasan gaplashib, masa qilasan. Nimaga? Dunyo qarash seniki bilan bir xil. Ilm darajasi bir xil, saqofati, g'ami, tashvishi bir xil. Sen aziz degan narsani aziz deb biladi. Sen yomon degan narsani yomon deb biladi. Ham fikr bo'lganliging uchun bu odam bilan o'tiraverasan gaplashib. Yana bir xil odam bor, 5 minut o'tira olmaysan gaplashib. Sen bir vodiyda, u boshqa vodiyda. Allohni tanimaydi. Halol-haromda farqiga bormaydi. Gapi maqtanish. Gapi dunyoda latanutasi.